Assalomu alaykum qadrli подписчик lar. Hazrati Davuddan kelgan akamizni mashinani идеальный darajada qilib berdik. Aka, o'zidan ko'ring aka. O'sha eng kichkina bashmaldoqchi ko'rganingizdagidek bo'ldimi aka? Ha. Ha? O'zidan ko'rsang bitta. Aka, ishingizga omad. Rost ekanmi aka? Ha. Like, comment banglatamiz og'alar. Ishondik, mana Hazrat Doddan keldik. Ishonchli ekan. Salomat bo'ling. Xizmat Aka. sifatiga gap yo'q, aka. Gap yo'q. Akajon, yaxshi Salomat kunlar. bo'ling, aka. Sizlardan ishonch, bizdan sifat. Yana bitta chalamiz qolib ketdi. Papamamiz o'zini joyiga turibdi, mana ko'rsat, mana. Kesilgan, hammasi qilingan, bunisi ham, bunisi ham turibdi joyiga, pastdagisi ham turibdi. Sizlardan ishonch, bizdan sifat. Sog' bo'linglar.